Lentada haydaydigan akalar bormi? Serenalarni zo'rlarni olib kelib qo'ydik. Bitta ahamiyat berasizlar. Amerikani bayrog'i bori, bitta karneli bo'ladi, pulti, bloki. Undan keyin T9 hozir ko'pchilik qo'yayotgan mana bu bloki, mana bu pulti, ikkita karneli bo'ladi. Undan keyin Serenalarni dodasi Yelena Smerch. Rupertlarga bitta ahamiyat berasizlar, karnesi. Buni bitta karnelisi bo'ladi, ikkita karnelisi bo'ladi. Endi narxiga keladigan bo'lsak, mana bu Serenamizni bitta karnelisini 37 dollar qilib beramiz, ikkita karnelisini 65 dollar qilib beramiz. T9 Serenamizni ikkita karneli bo'ladi, 85 dollar qilib beramiz. Yelena Smerchchi bitta karnelisini 365 dollar qilib beramiz. Ikkita karnelisini 535 dollar qilib beramiz. Kimga shunaqa original Serenalar kerak bo'lsa, pastki raqamlarga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Yurakchani bitta qizartirib qo'ying, siz bilan gapiryapman. Bizani manzil Sergeli mashina bozor 52 blok 15 do'kondamiz. Okalar, har doim aytaman, manda hamma narsa original, faqat soni cheklangan. Ulgurib qolinglar.